Farishtalarni ichida eng kattasi Jabroil alayhissalom ekan. Boshi 7 qat osmonda tepasida, oyog'i 7 qat yerni tagida. O'shanda zot 300 ta qanoti bor ekan. Qanotini yossa yer yuziga qopqa qop qolar ekan. Qanoti bir-biriga o'xshamas ekan. Xudoga aytdi: "Ey Alloh, mendan ham chiroyli mahluq yaratganmisan?" dedi. "Yo'q, faqat seni yaratdim" dedi. O'sha Jabroil alayhissalom shuni shukronasiga 2 rakat namoz o'qidi. Birinchi rakatida o'ng oyog'ini qo'yib, chap oyog'ini ko'tarib 20,000 yil turdi dedi. Ikkinchi rakatida chap oyog'ini qo'yib 20,000 yil, 40,000 yilda bitta oyog'ida 2 rakat namoz o'qidi. 40,000 yil ketdi. Boshini sajdaga qo'yib, "Ey Alloh, ojizlikman qilgan ibodatimni qabul qil" dedi. Xudo aytdi: "Ey Jabroil, rost ibodat qilding, seni ibodatingni qabul qildim. Sendan keyin hech kim bunaqa ibodat qila olmaydi. Magaram oxirgi zamonda Habibim Muhammad alayhissalomning ummatlari keladi. Ular qancha tashvish bilan, o'ylar bilan, quloq qoqib qo'yib pulini sanash bilan, tahoratida shikastalik bilan ozgina daqiqada 5-10 daqiqada 2 rakat namoz bomdodda o'qiydi. Seni 40 ming yil o'qigan namozingdan o'shalarda 2 rakat namoz menga yaxshi degan ekan Xudo taolo.